Mana endi, kursdoshlar, biz birgalikda o'qituvchilarimizdan intervyu olmoqchimiz. Ular darslar bilan qiynalib qolmayaptimikan, buni bilish maqsadida keldik. Assalomu alaykum, ustoz. Hammalaringizni darslar bilan charchamayapsizmi? Rahmat, yuribmiz, charchoqlarimiz. Biz tayyorgarlik jarayonlarini boshladik, hammadan intervyu oldik, bitta ustozlarimizdan. Qanday, bugungi bayram uchun fikrlaringiz qanaqa? Xo'p, bayramlarni xabarimiz bor, tashkilotchilarning sa'y harakatlari bilan ko'p ma'lumot yetib keldi, ololdik desak ham bo'ladi. Juda ham ko'tarinki bir kayfiyatda tashkil etilyapti. Hattoki mana bizga taklifnomalarni ham chiroyli bir did bilan tashkil etibdilar. To'g'risi, ko'pchilik mana ustozlar suhbat qilganimizda shu yil boshqacha bo'ladi. Boramiz, nasib bo'lsa, qo'llab-quvvatlaymiz tashkilotchilarning xizmatini degan bir niyatimiz bor. Nasib bo'lsa, o'tamiz, birga bo'lamiz. Biz esda qolarli bo'lish uchun sa'y harakat qilyapmiz, harakatdamiz. O'zi darslar bilan charchamayapsizmi? Vaqtingiz bormi? Ertaga o'zingiz borasizmi? Albatta bor. Sizlar uchun vaqt ajratamiz. Biz kabi qilayotgan koreyslarga, birinchi, ikkinchi, uchinchi kurslarga niyatlaringiz qanaqa, domla? Qanaqa, ulardan nimadir natija kutyapsizlar? Eng avvalo sizlardan ziyod bo'lsa bo'lsin, sizlardan kam bo'lmasin. Mana shu tashkilotchilik ishlaringizda, o'qishlaringizda faolliklaringiz, mana sertifikatlar kecha sarhisobini olganimizda ko'p sertifikatlar chiqdi. Bu bizni quvontirdi. Keyingi natijalarda bularni soni yana ko'payadi deb umid qilib qolamiz. Umuman fakultetimiz, yo'nalishimiz talabalarida har doim o'qishlari, odob axloqlari yuqori bo'lib, boshqa fakultetlardan ajralib turishini doim xohlayman. Bu uchun o'qituvchilar qo'ldan kelgan barcha mehnat, sa'y harakatlarni qilishadi, bunga ishonaman. Biz intervyuni hali ertaga ham davom ettiramiz. Yaxshi kayfiyatda hamma ustozlardan intervyu olib chiqamiz. Charchamanglar sizlarga. Rahmat Quvvat, sizga. Sog' bo'ling. For someone to tear it down, then pack it up in boxes, head for the next town running. 'Cause I've got memories and travel like gypsies in the night. And a thousand times I've seen this road, a thousand times. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. I've got no roots. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. Kechagidek Bayram yodimda. taraddudlar yaxshi boshlanyapti. Hammaga omad tilaymiz. Ovozni balandroq nima qilay? Qaytib ketgan bahor singari yoshlik bizni tashlab ketadi. Kechagidek yodimda bari, armonlari qiynab o'tadi. Qaytib ketgan bahor singari yoshlik bizni tashlab ketadi. Yoshlik, yoshlik, yoshlik bizni tashlab ketadi. Yoshlik, yoshlik, yoshlik bizni tashlab ketadi.